Xorgob viloyatining markaziy kasalxonasi. O'toqlar tiqilinch va har bir bemor uchun chaparkat yetarli emas. Jajji go'daklar o'lim bilan kurashyapti. Duo qilib o'ltirgan onalar esa bolalari sog'ayishiga umid qilishmoqda. Eng yirik muammo dori-darmon va personal yetishmasligidir. Buni kasalxona shifokorlari ham tan olishmoqda. Yuzlarcha uy bor, egiday noni yo'q oqshomlarga. Shu bois bo'ladi, avlodlari mariz bo'ladi. Mariz bo'ldi, vaqtiga eshitira olmaydilar. Vaqt shifoxonaga keladi, bir vahim holatga, xarob holatga shifoxonaga murojaat qiladi. Undan gulaq marizini ketiradim, so'ramaydi, seni tashkiling nechta, seni bistaring nechta, seni puling bormi, moshing berildimi, berilmadimi deb. Keyin mardum xidmat tilaydi. Bizlar u xidmatni lozimdi, qila olmaymiz-da. Majburdi boshqa viloyatlarga ketsalar, Mazor ketsalar, Kobul ketsalar, xuvla mana shu avzogadiga, ular ham shu holatga, ular ham tashkil shuncha o'ziga loyiq. Buni biz izofa bor bo'lamiz boshqalarga. Va shu boisdan narsalar talafot atfol sati bilan ketadi. Faryobda xavfsizlik to'la ta'minlanmagani bois har kuni uzoq hududlardan yuzlab kasal bu yerga keladi. Yotqizilayotgan bemorlarning aksariyatini yosh bolalar tashkil qiladi. Imkoniyat yo, imkoniyat bo'lsa birga bizni Faryobga nima qiladi? Bog'at ulusvorlik bizga bo'lsa, bog'at qariya bizga klinik tuzalgan bo'lsa, hech imkoniyat, saroyimiz shundoq xarob, bizda bir markab yashakka artib kelamiz avlodimizni, siyosatimizni. Hech kim sonimizni so'ramaydi, magar Alloh o'zi, Alloh taolo so'rasin. Davlat kasalxonasi bo'lishiga qaramay, bemorlarning yaqinlari barcha xarajatlarni o'zlari ko'tarishga majbur. Shabargat yo'q, bir muassasa yo'q, bir beshkori yo'q. Bizda dashdan olamiz, kelib ichkariga masraf qilamiz. Buni ham pul olib, qarz olib, bizda masraf qilamiz. Bu mushkilot ki bo'lki bizaga bizda boramiz yerdan bir zamirimiz tutib, gire qilamiz, sotamiz, kelmushkilimizni hal qilamiz. Munosib o'rin va dori yo'qligi sog'liq xizmat kayfiyat darajasi pasayishiga olib kelgan. Bu esa aholi noroziligiga sabab bo'lmoqda. Shu kunlarda bir qator madaniy faollar bemorlarning shikoyatlarini ko'tarib, davlat e'tibor qaratishini talab qilishmoqda. 2 milliondan ortiq nufusga 300 bistar ham yetarli emas. Ammo hozir shifoxonamiz 100 bistar, lekin 100 bistar bo'lgani bois 300 bistarga xizmat beradilar. Bugungi yig'ilishimizning sababi shuki, o'sha budjetga Faryobni haqqini sig'dirishi kerak va bu xizmatni sihiy xizmatni davlat ortirishi kerak. Jumhur rais Muhammad Ashraf G'ani 9 oy avval Faryobga qilgan safar chog'ida Maymana 100 bistar kasalxonasini 300 bistarga ko'tarishni manzur qildi. Lekin bu reja haligacha amalga oshmagan. Agar manzur bo'lmadi, xo'p, bizlar ko'p mushkulotga qolamiz. Bu chunki bizlar muvaqqatan bu sanoyining ustiga 300-200 bistarni qabul qildiribmiz. Va u davom bera olmaydi. Bizlarga dalil aytadik, men 100 bistar qarorodot qilaman. Agar bizlar 100 bistarni chaparkat qo'ysak, boshqalarni javob bersak, voqan bir bizlar mushkulot ichiga qolamiz. Mahalliy mas'ullar sog'liq bo'yicha xizmat ko'rsatish darajasi pastga tushganini tasdiqlab, viloyatda bo'lim hollari oshib, insoniy fojia yuz berayotganidan ogohlantirmoqdalar. Ayni holda viloyat mahalliy mas'ullari Maymana shomil bir qator tumanlarda sog'liq xizmatlari achinarli ekanini aytishmoqda. Ular Omma sog'liq vazirligini tavajjuhsizlikda ayblamoqdalar. Battarin vaziyati sihiy va kamtarin pul sihat uchun, sog'liq uchun vazirat Satoma Faryobga bergan. 200 kishidan birga ko'proq kasallar birga bistar bo'lgan. Bu bir insoni fojiadi. Men fikr qilmaymanki, hech bir go'sha dunyoga va hatto o'sha urushlar zamoniga ham shunaqa shifoxonalarga vaziyat yomon emaski, berga yomon. 3 oyga qancha bola go'rga o'lgan qishkirgandan beri shu mustaqim buni sababi Sahatoma vaziri. Faryob viloyatining aksar hududlari Taliban qo'lida bo'lgani bois, sog'liq xizmatlarini tekshirish uchun imkoni yo'q. Shuningdek, atroflarda urushlar sabab aholi shahar markaziga ko'chib kelayotgani vaziyatni tobora murakkablashtirmoqda.